Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Kepishkamin kuxniyaga qanday aytibdi? Bitta baho beringlar. Mashrab ekan uyini kepishkamini uyi, kuxniyasi, mana chalalari bor, chalalarni qilyapti. Ana kepishkamini qaranglar, qanday chiroyli chiqqan uyga. O'qiganmi yo'qmi aytinglar? Kepishkamin biznesini o'rgatishimiz bor. Kepishkaminda o'zi bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Kepishkamin kerak bo'lsa чистый turetskiy narsa, turetskiy mahsulot. Holbuyalar bo'lmabdi. Ichkari ham bo'lish kerak o'zi aslida. Eshitilyapmi? Chotki chiqqan mashrab ekan, o'zi yopishtirgan. Lubbo odam yopishtirishi mumkin. Bu ne qiyin narsa emas. Kepishkamin agar vodorolattirish mana. Kepishkamin bemalol chotki narsa. Chotki chiqadi uyga ham, baniga, kuxniyaga, hovliga, tashqariga, ko'chaga, navis taylariga qilsa bo'ladi, zo'r bo'ladi. Chotki bo'ladi. Endi buni o'zimiz mashrab aka o'zimizdan odam bo'lganligi uchun mashrab akaga qilib berganmiz. Kuxniyalarni endi o'rnatyapti. Endi chotki qilyapti, xudo xolasa nasib bo'lsa. Kepishkamin kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Burchaklar qaranglar qanday chiqqan. Kepishkamin o'rgatish xizmatimiz bor. Kepishkamin o'zi bor, toshi bor. Xullas, nima kerak bo'lsa bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Omidjon. Sog' bo'lamiz.